Assalomu alaykum aziz kitobsevarlar. Bugun biz o'zbek adabiyotining o'ziga xos durdonalaridan biri O'lmas Umarbekovning Yoz yomg'iri asarini ko'rib chiqamiz. Bunda sevgi, tushunmovchilik, sadoqat va fojia barchasi bir-biriga charmashgan. O'lmas Umarbekov o'zbek nasrining samimiy va hayotiy yozuvchilaridan biridir. U ko'proq oddiy odamlar hayotining, ularning ichki kechinmalarini jamiyatdagi o'zgarishlar fonida ko'rsatish bilan tanilgan. Yoz yomg'iri ham shunday asarlardan biri. Asar boshida tramvay haydovchisi Munira va temir yo'lchi bir kishi tongda yo'lda bir sirli holatga duch keladi. O'talar orasida bir ayolning jasadi topiladi. Bu ayol Munisxon. Asar davomida tanish bo'ladigan asosiy qahramonlarimizdan biri. Keng hikoya orqaga qaytadi. Biz Munisxon va uning eri ilmiy xodim Rahim Saidov hayotiga nazar tashlaymiz. Ularning munosabatlari tashqi tomonidan odatiy ko'rinsa-da, aslida ichkarida sovuq urush bor edi. Kichik tortishuvlar, o'zaro tushunmovchiliklar, arzimas narsalardek kelishmovchiliklar asta-sekin oila poydevorini yemira boshlaydi. Rahimjon laboratoriyada biokimik xodim sifatida katta ilmiy loyiha ustida ishlaydi. Ular paxtani viltdan tozalash uchun kerak bo'ladigan dorini deyarli yaratishgan bo'ladi. Munisxon esa yosh, chiroyli, erka ayol. Rahim uning yaxshi ko'rib qolganda u Inyazda o'qib yurardi. Avvaliga munosabatlari juda yaxshi bo'ladi. Ular bir-birini sevgan bo'lsalar-da, muhabbat o'rnini asta-sekin ranjish egallaydi. Kitob o'qish jarayonida shaxsan men bunga bir nechta sabab borligini sezdim. Ulardan asosiysi bu Munisxonning dunyoga o'chligi edi. Undan tashqari erining o'ta soddaligi va ishga sho'ng'ib ketganligi ham ularning munosabatlarini sovishi va ularning bari Munisxon ko'chadan qo'pol qilib aytganda o'ynashlar topib olishiga sabab bo'ladi. Ammo Munisxon u hali ham uyiga qaytmagandi. Soat kechki 10-11lar. Undan darak bo'lmaydi. Rahim xotini qaytib kelar degan umid bilan kutadi. Ammo soatlar o'tadi. U esa hanuz kelmaydi. Xullas, Rahim tushida uzuk ko'radi va uyg'onib qarasa, shu uzukni xotinini barmog'ida ko'radi. Xotini esa bu uzuk tilla emas, oddiy misdan qilingan uzukligini aytadi va eridan haqiqiysini olib berishini so'raydi. Erini bunga imkoniyati yo'qligini bilib, u bundan bir oz tortishuv qilib, janjallashib, Munisxon uyini tark etadi. Rahimjon ertasi kun ishga borganda do'stiga uyidagi bo'lgan voqealarni gapirib beradi. Ishdan qaytishda Rahimjon do'kon aylanib bozorda uzuk ko'radi. Narxi qimmatligini, tabiiyki bunga uni qurbi yetmasligini biladi. So'ng u do'sti Hafizga qo'ng'iroq qiladi va undan qarz so'raydi. Do'sti unga qarz berishga rozi bo'ladi. U uzuk sotib olib, uning yoniga yana boshqa sovg'alar bilan uyiga qaytadi. Rahimning oyoqlaridan madori ketadi.
u o'zini ayblay boshlaydi. Men o'ldirdim uni, hammasiga men sababchiman, deydi yig'lab u. Militsiya uni tinchlantirib, qarindoshlariga xabar berishini maslahat qiladi. Rahim esa o'zining tush ko'rayotgandek his qiladi. Uning xayolida hanuz Munisxon oq ko'ylak kiygancha yoniga kirib keladigandek tuyuladi. Shu o'rinda asar boshqa bir qahramon, tergovni olib borayotgan kapitan Sobir Aliyev nigohiga o'tadi. U ta'tilga chiqish arafasida bo'lib turgan paytda unga shu qotillik yuzasidan tekshiruvni olib borish yuklatiladi. Aliyev tushunadiki, bu oddiy qotillik emas, chuqurroq tekshiruvni talab qiladi. Asar davomida u jinoyat tafsilotlarini yig'adi, guvohlar bilan gaplashadi. Munisxonning so'nggi kunlari kimlar bilan uchrashganini, qayerlarga borganini birma-bir o'rganadi. Munisxonni so'mkasidan zirak va uzuk chiqadi. Har biri erining deyarli 1 yillik maoshiga teng narxda bo'ladigan tillo buyumlar bo'ladi. Militsiyaga Rahim uzukni soxta ekanligini aytadi. Va shundan so'ng militsiya ham tushunadiki, Munisxonni eri juda ham sodda. Militsiya Rahimdan o'limga aloqador qanday shubhalar borligi, u kimlar bilan muloqot qilib turishligini so'raydi. So'ng eri birma-bir o'tgan voqealarni eslaydi. Ular orasida xotini ishdan uyga bir mashinada kelib, undan tushgach, mashinani oldi oynasidan haydovchiga nimalardir deganini, xotini uyga kirganida esa u kishi mato sotuvchi bir yaxshi odam bo'lgani va unga yaxshilik qilib uygacha tashlab qo'yganini Munisxon aytadi turmush o'rtog'iga. U inson juda besunaqay, burni besunaqay va ko'rimsiz odam ekanini ham aytganini eslaydi. U qanday sodda bir er bo'ladiki, u shuni voqealarni ham to'g'ri qabul qiladi. O'rtada tergovga oid ko'plab voqealar sodir bo'ladi. Ularga batafsil to'xtashni keragi yo'q deb o'ylayman. Shu sababli men asar qanday tugaganini va eng asosiysi ushbu detektiv asar o'quvchiga qanday xabarni yuborishini xohlaganini aytib bermoqchiman. Oxir oqibat Munisxonni qotili u bilan 1,5 yildan beri don olishib yurgan haqiqatdan o'sha mato sotuvchisi, o'sha Munisxon burnini besunaqay degan Alloyorov bo'lib chiqadi. Uning o'ldirishiga asosiy sabab esa Munisxon erining paxtani tozalab kattaroq hosil olishga erishadigan deyarli tayyor bo'lib qolgan ixtirosini unga olib kelmagani. Aksincha, bu haqda unga olib bormayman, agar nima qilsa bu haqda men militsiyaga xabar beraman deb aytgani sabab bo'ladi. Menga yoz yomg'iri shuni ko'rsatadiki, ba'zan sevgi tugamaydi, ammo e'tiborsizlik uni so'ndiradi. Rahim va Munisxon bir-birlarini yomon ko'rishmagan, lekin ular bir-birini eshitishni o'rganishmagan. Bu asar o'quvchini chuqur o'ylantiradi. Biz yaqinlarimizga yetarlicha e'tibor beryapmizmi degan savol tug'iladi. Bu kitobni o'qiganda har bir kitobxon o'ziga shunday savol beradi. O'lmas Umarbekovni bu hikoyasi katta dramatik effektlarsiz oddiy, tabiiy uslubda yozadi. Shu oddiylikni eng katta quroli. Agar siz real hayotiy voqealarni,
psixologik chuqurlikka ega hikoyalarni yoqtirsangiz, albatta shu yoz yomg'iri detektiv qissasini o'qishingizni sizlarga tavsiya etaman.